Kuni kecha men shu bir narsani shohid bo'ldim va quvondim. Oti Muhammad Umar ekan. Chaqalog'imiz keldilar, quloqlariga ozon aytib qo'yishlik uchun. Allohga qasam, Allohga qasam, ozon aytib boshlavdik, haligi bola ko'zlarini yumib shunday rohat uyquga ketyapti. Ozonda to'xtatdim, ko'zini ochib oldi. Bu tarafga o'tkazdimda qomat aytsam, yana ko'zlarini yumdida uyquga ketyapti, rohat qilib. Shunday qaradim otalariga desam, u tog'alari ekan. Siz dadasimisiz desam, yo'q, men tog'asiman. Bu bola dedim, onalarini qornida ko'p Qur'on eshitganga o'xshaydi desam, xuddi shunday. Onalari uni tug'ilgunicha faqat Qur'on eshitgan. Haligi bola demak onani qornida faqat Qur'on eshitib, buyib, ulg'ayib tug'ilganligi uchun Qur'on o'qishligi bilan boyagi bola ko'zini yumib shunaqa rohatga, huzurga ketyapti-da. Aslida onalarimizdan boshlanadi Qur'on ta'limimiz. Har biringizni ilohim ahlingiz mana shunday bo'lsin. Avvalambor bolani borligini sezishligingizdan avval kelinlarga buyuring. Men aytaman doim, oshxonalarda ish qilib turib ham Qur'on eshitsa bo'ladi. Oshxonada faqat.